hurmatli o'quvchilar demak biz o'sha endi mavzumiz ro'yxati bo'yicha oltinchi darsni ko'rib chiqar ekanmiz oltinchi darsimiz bizda bo'ladi butun va kasr qili sonlar butun va kasr qismli sonlar asr qismli sonlar demak butun va kasr qismli sonlar mavzusini birinchi rejasini ko'rib chiqamiz demak birinchi rejasi bizda bo'ladi butun va kasr qismli sonlar ya'ni butun sonlar qanaqa sonlar edi u birinchi darsimizda o'tgavdikki butun sonlar sonuqidagi natural sonlar va uning qarshisidagi minusi sonlar hamda nol birgalikda butun sonlar tashkil işte, qiladi va o'sha termimetrdagi barcha sonlar butun sonlar pyus minusi sonlar ya'ni biza u us sonlarni qo'shish ayrish amallarini ko'paytirish bo'lish amallarini ko'rib chiqamiz birinchi rejada demak birinchi turi birinchi turi har xil so, ishorali sonlarni hisoblaganda minus yettiga qo'shamiz uchni nima bo'ladi desa qoida bo'yicha yechasiz o'rtadagi qo'shuvga qaramaysiz ya'ni qo'shuv va ayish amali emas bu yerda aynan qoida bo'yicha yechasiz har xil so, ishorali kelsa aytyapti ishorani ko'z ha, oldingizdan yo'qotamiz va qoida bo'yicha yechamiz kattadan kichkina ayiring deyapti demak kattadan kichkina ayiradigan bo'lsak yettidan uchni ayiradigan bo'lsak 4 bo'ladi qoida bo'yicha ayirasiz kattadan kichkina ayirasiz va kattaning oldagi shorani qo'ying deyapti ya'ni minus bo'ladi minus 4 degan javob chiqdi demak kattadan kichkina ayrarkaniz va kattaning oldagi ishorani qo'arka misol uchun yana bitta yechamiz e, minus to'qqiz plyus e, masalan 12. E, demak ishreior bermasdan qoida bo'yicha kattadan kichkini ayiramiz va o'n ikkidan to'qqizni ayiramiz uch bo'ladi va kattaning oldidagi ishora plyus uch bo'ladi masalan besh minus e, to'qqiz bo'ladigan bo'lsa ba'zida ko'pincha oldidagi qo'shiv yozilmaydi odatda qo'shivni amalni yozmasa ham bo'ladi bundahar xil isor boldimi qoida bo'yicha kattadan kichikni ayiramiz ya'ni to'rt va kattaning oldidagi shora minus to'rt bo'ladi beshdan to'qqizni ayirtsak minus to'rt bo'ladi demak birinchi rejaga doir birinchi rejaning birinchi qismiga doir bunga doir misollar bor bitta noer aynan o'sha nomerda shu qoida bo'yicha yechasiz keying yana bitta mashq qilamiz minus o'n sakkiz plyus o'n bir demak qoida bo'yicha kattadan kichini ayiramiz va katana oldidagi charani qo'yamiz qoida bo'yicha kattadan kichkini ayirsak yetti bo'ladi va boy kattani oldidagi chara minus yetti bo'ladi masalan 8, pilus sakkiz minus o'n yetti bersa oia bo'yicha kattadan kichkini ayring vakattani oldagi chorani qo'ying kattadan kichkini ayirsak to'qqiz va kattani oldidagi ishora minus to'qqiz masalan minus 20. yetti pilyus yigirma qoida bo'yicha kattadan kichini ayiring uch va kattanig oldidagi chorani qo'ying plyus uch minus o'ttiz to'rt u qirq qoida bo'yicha kattadan kichkini ayiring olti kattani oldidagi chorani qo'ying plyus olti masalan 7. minus yettiu bir kattadan kickini ayiring, olti kattani oldidagi ishorani qo'ying minus olti ana mana shunaqa tartibda ishlanadi işte demak o'sha misolni uh, ishlagandan e, keyin ikkinchi misol ham uh, bor aynan unda bular har xil ishorali bo'ladigan bo'lsa endi bir xil ishoralarni ko'ramiz misol uchun minus beshyu minus ikki bo'ladigan bo'lsa ishoralar agar bir xil bo'lsa ikkovi ham minusda bo'lsa siz ularni ayirmaysiz, qoida bo'yicha echasiz ya'ni ishorani ko'z oldimidan yo'qotib 5 ni 2 ni qo'shasiz qoida bo'yicha a ayrilmaydi unda qaytaa qo'shiladi beshga ikkini qo'shsak 7, gap minus haqida ketayotgan bo'lsa demak minus yetti agar ikkalasi ham pilyusa bo'lsa pilyus o'ns besh bo'ladigan bo'lsa unda ham qoida bo'yicha qo'shamiz o'n besh va gap pisi haqida ketayotgan bo'lsa demak pilyus o'n besh aynan ikkinchisiga doir misollar shu bo'ladi bungaanoe bor to'qson nechinchi to'qson 90. demak minus o'n besh minus besh bo'ladigan bo'lsa bir xil ishorali <laughs> demak qo'shiladi 20, gap minus haqida ketyapti demak minus yigirma demak pilyus yetti plyus to'rt gap pu haqida ketyapti 7 ga 4 qo'shamiz 11. va gap plyusda ketyapti xohlasangiz minus qo'ying xohlasangiz qo'ymasangiz ham bo'laveradi us ishoralar ko'p joyda yozilmaydi endi aynan bunga doir misollarni ham yaxshilab e'tibor berib berichami demak bu ikklvining farqiga yaxshilab boramiz undan keyingi noer shu ikkalovni aralashtirib bergan uni ham o'ziniz shunga qarab yechasiz ya'ni bir xil ishoralini qo'shar va o'zining ishorasini qo'yargansiz agar har xil ishoralida bo'lsa unda ayrib hisoblar ekansiz va kattasini oldagi mana shu qoidaga amal qilasiz uchinchisi ishoralar ketma ket kelish algoritmi ya'ni ikkita minus kelsa agar ikkita minus ishora yonma yon kelsa siz ekansiz ikkita minusni plus agar birinchisi minus keyingisi plus keladigan bo'lsa har xil ishoralik bo'lsa minusdan bo'ladi agar birinchisi plus, keyingisi minus bo'ladigan bo'lsa har xil ishorali minusdan bo'ladi agar ikkalasi ham pilyusda bo'ladigan bo'lsa demak pilyusdan uch bo'ladi bundan xulosa shuki aynan ishoralar bir xil bo'lsa yo minus minus yo plus plus bo'lsa bir xil ishoralilar albatta plusdan bo'larekan har xil ishoralilar de, demak minusdan bo'larekan endi sizda savol tug'ilishi mumkin biz buni misolda qanday kerakli bo'ladi masalan sizga mana bunaqa misollar bo'ladi minus yetti plyus deydi hisoblang demak sizda ishora ikkita ketma ket keladi -7 ning o'zini yozib turasiz plyus kelishini bu qoida bo'yicha qaraymiz demak har xil ishorali bo'lsa bizda minus beradi va uchni yozsak keyin bu bizda mana bu qoidani beradi. ya'ni bir xil ishorali qoidasi bo'yicha minus qo'shiladi va o'zining ishorasi qo'yiladi minus 10 bo'ladi minus uch minus o'n bo'ladi xullas kimdai qarz bo'lsa yana uch ming qarz bo'lsa jami o'n ming qarz bo'ldi deganda minus demak yana kechamiz minus to'qqiz pilyus minus, е minusminus ikki deydigan bo'lsa demak minus to'qqiz ikkita minus yonma yon, yon kelsa bir xil ishoralilar bizda beradi umumiy pyus ishorasini beradi va bu endi har xil ishorali qoidasi bo'yicha katta natia katta ya'ni ye de, deb yozib demak qiladigan ishimiz aniq faqat to'g'ri ama qilsak bo'ldi ishoralarda adashish kerak emas man tavsiya qilaman bu videoni qayta qayta qo'yishni har misol ichganda aynan mana shu birnc rejani yaxshilab chagmasi kerak ko'p maeatiklar ya'ni ko'p hisob kitobda adashtiradigan narsa bizda ishora ishorani to'g'ri qo'ymasangiz demak misolingiz xato chiqadi demak ishora juda muhim narsa ishora degani 'sha plyus minus Ke, de degani keyin bizda pilus degani musbat degani ba'zi joylarda musbat desa bu pis ishorasi ketayotgan bo'ladi ba'zi joyda minus deydi ya'ni manfiy deydi manfiy degan narsa bu minus ishorasini aytayotgan bo'ladi ya'ni ayrilgan ishorasi yani endi keyingi qismi bizda to'rtinchi bilishimiz kerak bo'lgan ma'lumot -mal, butun sonlarni ko'paytirish amalini ko'rib kopay chiqamiz misol uchun minus uch ko'paytirilgan minus ikki bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir xil ishoralilarni ko'paytirganimizda ishora pilyusdan bo'ladi uchga 2 6. agar birinchisi minus ikkinchisi plus bo'ladigan bo'lsa demak har xil ishorali bo'lsa minus uchga 2 6 deb ketasiz agar e, ikkalovi ham birinchisi plus bo'lib keyingisi minus bo'ladigan bo'lsa ham yani, minus 6 deysiz Plus minus ya'ni har xil ishorali bo'lsa minusdan bo'ladi e, agar e, ikkalovi ham pilyusda bo'lsa unda javobimiz pilusda oli bo'ladi xuddi mana algoritmi algoritmga ya'ni bir xil ishoralilar pilyusda bo'ladi har xil ishoralilar minusda bo'ladi demak bu a algoritmni yozadigan bo'lsak minusni minusga ko'paytirsak javob pilusdan chiqadi minusni pilyusga ko'paytiradigan bo'lsak javob minusda chiqadi pilyusni minusga ko'paytiradigan bo'lsak javob minusda chiqadi pilyus ishoralini pilyus ishorali songa ko'paytirganda javob plusdan chiqadi degan bitta algoritmni yasab oldik demak bir xil ishoralilar javob ko'pay har xillilar minuda endi bizda eng ko'p chagitadigan narsa mana punarsay, plan, punarsay, çarptı çarptı. Demek, Yo, de Demek, bu narsa bilan bu narsani chaltishadi yaxshi eslab qolamiz demak bu yerda ko'paytiruv belgisi bormi yo'q nuqta degan narsa yo'q bu yerda demak buning qoidasi boshqa bu hisob kitob qo'shmaish agar o'rtada nuqta bo'ysa unda u kara kaa qiling degan baia ikkita mandan ham ikkita minususberi yo'q ko'paytiruv belgisi bo'lsa plus beradi Kopay e, boyursa, agar ko'paytiruv belgisi bo'lsa uh, yani kopay plus beradi agar ko'paytiruv belgisi bo'lmasa u mana bu qoida bo'yicha ular qo'shiladi va o'zining ishorasini yoziladi demak bizda mana bu nuqta ham juda muhim narsani hal qiladi ya'ni kakaa degan ma'noni anglatadi yaxshilab eslab qolamiz demak keling farqlab beraman minus uch ko'paytiruv minus ikki deganda biz buni pilyus olti deb yozamiz agar minus uch u minus ikki deydigan bo'lsa bir xil ishorali sonlarni hisoblasak ularni qo'shamiz va o'zining ishorasini yozamiz minus besh bo'ladi demak ko'paytiruv belgisi bo'lmasa minus besh bo'ladi ko'paytiruv belgisi bo'lsa pinus olti yani, bo'ladi mana farqlab berdim ikkni demak shu ikkovining yaxshilab farqiga boramiz endi oltinchisi beshinchisi bilishimiz kerak bo'lgan narsa buu amali işte minus sakkizni bo'lamiz minus ikkiga ya'ni bir xil ishoralila bi'lsak bo'ladi pilus to'rt ya'ni sakkizikkga bo'lsak to'rt bo'lishini hamma biladi faqat ikkita minus plus bo'lishini yaxshilab bilib olishimiz kerak minus ni bo'lamiz 2 ga desa demak minusdan 4 yozamiz chunki har xil ishoralilar minusdan bo'ladi birinchisi pilyus keyingisi minus bo'ladigan bo'lsa javobimiz minusdan 4 bo'ladi agar ikkalasi ham plus bo'ladigan bo'lsa javobimiz bo'ladi dan 4. bu ham xuddi ko'paytirib olgan aytim bo'yicha bir xil ishoralilar pilusdan har xil ishoralilar minusdan bo'ladi demak minusni minusga bo'lsak pilyus minusni pilusga bo'lsak minus pilyusni minusga bo'lsak minus pilusni pilusga bo'lsak mana qoida chiqdi ana endi keling biz bir mashq qilamiz ya'ni mana shu yerdagi barcha qoidalar kelgan misol tuzlayman va yechamiz misol uchun birinchi misolimiz minus sakkiz uch uh, minus, minus uh, yetti ko'paytirilgan plus ikki minus o'n к uh, minus o'n bo'lingan minus ikki minus uh, minus to'rt masalan mana shu misol hisoblanedi demak birinchi bo'lib qoida bo'yicha ketdi minus sakkiz ishora ketma ket kelsa demak minus pilus bo'lsa minusdan uch yozasiz va ko'paytiruv amali buni ko'paytiruv amalini bajarib olamiz ya'ni ko'paytiruv qoidasi bo'yicha har xil ishorali sonlar ko'paysa har qanday sonning oldidagi ishora o'ziga tegishli demak mana bu minus yettiga tegishli ma 2 ikkiga tegishli minus yettini pilus ikkiga ko'paytirsak har xil ishorali minus yettiga ikki o'n to'rt bo'ladi minus minus bo'linsa ikkita minus bizda pilyus ishorasini beradi chunki hozir aytdik bir xil ishoralilar pilyusni mi beradi dedik va o'ni ikkiga bo'lsak besh bo'ladi va ishoralar ketma ket kelish qoidasi bo'yicha ikkita bir xil ishorali kelsa pilus to'rtni beradi uni ham aytuvd ikkita bir xil ishorali pli beradi mi va keyin qolgan qismini ketinma ketin hisoblab boramiz mana, mana bu ikkovini hisoblasak mana bu qoida bo'yicha bir xil ishorali sonlarni hisoblaganda ularni qo'shamiz o'n bir va gap minus ketayotgan bo'lsa minus 11 bir yozamiz keyin minus 14 yozamız, piliz beşi, piliz tort o'n to'rtni yozamiz plus ni, plus ni yozamizda endi mana bu ikkalovini ishlab olsak bu ham bir xil ishorali ularni qo'shamiz 25 va gap minus haqida ketayotgan bo'lsa minus yigirma keyin pilyus besh va plus to'rt yozib oamiz endi mana bu ikkalovini ishlab olamiz bu har xil ishorali ya'ni birinchi qoida bo'yicha ketyapti kattadan kichini ayiramiz 20 va gap kattadan oldi ishora minus minus yigirma İk, yana har xil ishorali kattadan kichini ayiramiz 16 olti va katdan oldi chora minus javobimiz minus 16 bo'ladi mana shunaqa tartibda ishlaadi shunaqa misollarimiz ham bor kitobda mana shuni yaxshilab e'tibor berchaiz va kopaytiri amallarni ishlab bo'lib keyin ketma ketlikda mana bu ikkita qoida bo'yicha bir birida qo'shib ayib hisob kitobni qilamiz demak bu butun btunai qismli so birinchi rejasi yaxshilab ko'rib olamiz. yana bir bor qo'shishni tavsiya qilamiz yaxshilab tushuncha bo'lgandan keyin agar tushungan bo'lsangiz qoidalarni yozasiz buni ham yozasiz qoida yozganda ham qandaydir fikr aniqlashadi va keyin aynan shu rejani misollarini ishlab kitob orqasidagi javoblar bilan solishtirib ko'ramiz va to'g'ri yechib yaxshi natija chiqqandan ey o'ziga ya'ni qoqandan keyin keyingi ikkinchi rejasini ko'rishni tavsiya qilamiz demak marhamat yozib olamiz